Welcome to Robinson Crusoe Island, the largest of the Juan Fernandez Islands. Robinson Crusoe oralga xush kelibsiz. Bu Juan Fernandez arxipelagi eng yirigi hisoblanadi. Nomidan ham ko'rinib turibdiki, ayni mana shu joy Daniel Defoe'ning kitobi uchun ilhom manbai bo'lgan. Keling, u hodisani gapirib bering. 1704-yil Britan qaroqchi kemasi mana shu suvdan o'tib ketayotgan bo'lgan. Kemada Shotlandiyalik yosh dengizchi Alexander Selkirk ham bor edi. U kema kapitani bilan urushib qoladi va mana shu orolga tashlab ketiladi. Alexander Selkirk orolda yolg'iz o'zi 4 yil istiqomat qiladi. Keyin suvda yana Britan kemasi paydo bo'ladi-yu, uni o'z uyiga qaytaradi. Londonga qaytib kelgan Selkirk nomi har tarafga ketadi. Hikoya Daniel Defoe'ning ham quloqiga chalinadi va u bundan o'zining Robinson Crusoe asari uchun foydalanadi. Orolda mana bunday kichik g'orlar ko'p. Bir paytlar bu g'orlar dengiz qaroqchilari yashirinadigan joylar bo'lgan. Hatto hozir ham bu yer tashqi dunyodan uzilganini his qilasiz. Orol u uchi bilan bu uchi 20 chaqirimni tashkil qiladi. Siz bir necha kun ichida bu yerni yayov kezib chiqishingiz mumkin. Janubiy Amerika asosiy quruqligi mana bu tomondan 700 chaqirim uzoqda. Yaqin atrofda kichikroq orolchilar ham bor, ammo ular juda kichik va inson zoti yashamaydi. Bittasi mana bu tarafda, 170 chaqirim uzoqligida joylashgan. Hozirda u Alexander Selkirk oroli deb ataladi.